Tanalarining ichki qismiga apparat, ya'ni pult o'rnatilgan. Rizvon 1996-yilda dunyoga kelganlar. Ularning ikkita juda ham go'zal farzandlari bor. Rizvon akamizga tug'ma DTP kasalligi tashxisi qo'yilgan. Bugungi kunga qadar esa akamiz ikkita 9,5 soatlik murakkab operatsiyani boshlaridan o'tkazdilar. Juda ham ko'plab insonlar nima sababdan Rizvon uchun pul yig'yapsizlar deb savol berishadi. Bosh qismlarini ko'rishingiz mumkin. Bosh qismlariga apparat o'rnatilgan va ushbu apparat mana qismi tananing ushbu qismi bilan o'tib apparatga, ya'ni apparat pulutiga ulangan. Mana shu qo'llarimizni harakat va mana shu oyoqlarimizni harakat qila olishimiz uchun Alloh bizga shu imkoniyatni bergan. Lekin Rizvon akamizda bu sinov. Inshaalloh Allohning izni bilan bu apparat orqali yana Rizvon akamiz oyoqqa turishlari mumkin. Azizlar, bu apparat har 3 oyda nazoratdan o'tkazib tekshiruvda bo'lib turish kerak. Lekin Rizvon akamiz operatsiya bo'lganlarga 10 oydan oshdi. 10 oy ichida biron marta hali tekshiruvdan o'tmadi. Va hozir apparat mutlaq ishlamayapti. Biz nima sababdan pul yig'yapmiz? Aynan shu apparatni yana ishga tushirish, Rizvon akamizni yana oyoqqa turg'izish va yurg'izib olish uchun inshaalloh. Bizlarda hozir ko'rib turganingizdek 40 millionga yaqin pul mablag'larini yig'dik. Lekin bizlarga kerakli summaning 3 dan 1 yig'ildi xolos. Bugun har biringizga iltimos qilib aytadigan birgina gapim. O'zim uchun ham emas, siz uchun ham emas, Rizvon uchun qo'l cho'zmoqchiman. Bular qo'llarni harakat qildira olmayaptilar. Bular nomlardan men siz uchun qo'l cho'zaman. Iltimos befarq bo'lmang. 5000 so'mmi, 10,000 so'mmi qo'lingizdan kelganicha yordam qiling. Zakotingiz bor, ehsoningiz bor, aloqaga chiqing. Onalarining telefon raqamlari, o'zlarining karta raqamlarini qo'yib olamiz. Faqat shoshiling. Bu ham bir g'animat. Shunchaki videoni yaqin do'stingizga yuborsangiz, siz tasha olmasangiz, o'sha inson tashlasa sizga ham yoziladi. Hech bo'lmasa istoriya qo'yib bersangiz, hech bo'lmasa like bossiz, shu video ko'tarilishi uchun duo qilib qo'ysangiz, like qo'ysangiz bo'ldi. Befarq bo'lmang. Mana shu holatim faqatgina Allohning o'ziga ayon va mana shu holatimda ham Allohga shukr qilaman. Va shu xolis Alloh uchun ehson qilayotgan yaqinlarimga Allohimdan jannat so'raman. İnşallah. Fakat xolis Alloh uchun. Alhamdulillah. Alhamdulillah.